assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizning e'tiboringizga lavr barglarining foydali va zararli xususiyatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz lavr barglari dafna daraxtining barglari hisoblanadi bu barglar kulinariya meditsina va kosmetologiyada keng qo'llaniladi bu barglarning ta'mi biroz achchiqroq yuqori sifatli lavr barglarida kuchli xushbo'y hid seziladi barglari o'rtacha kattalikda va dog'larsiz bo'lishi kerak lavr barglari shurvalar, bulyonlar va souslarga solinadi marinad va tuzlamalarni lavr barglarisiz tasavvur qilish qiyin taomlar pishishiga 10 minut qolganida solinadi chunki uzoq vaqt qaynatilganda achchiq tam chiqib ketishi mumkin va taomlarning ta'mini buzadi meditsinada asablarni tinchlantiruvchi asabni mustahkamlovchi xususiyati bor bundan tashqari ishtahani ochadi ovqat hazm qilishni yaxshilaydi bo'g'im og'riqlari buyrak siydik qopi kasalliklarida teri kasalliklarida foydali lavr barglarini ishlatishdan oldin sovuq suvda yuvib olinadi lavr barglari qopqog'i yaxshi yopiladigan shisha idishlarda saqlangani ma'qul bu barglardan damlangan tayyorlangan damlamalar virus va infeksiyalarda foydali hisoblanadi lavr barglari ko'p miqdorda uzoq vaqt ishlatilganda qabziyat ya'ni ich qotishi va zaharlanishga olib keladi shuning uchun qat'iy retsept asosida ishlatilgani ma'qul lavr barglari birinchidan tabiiy antiseptik hisoblanadi ikkinchidan qon ishlab chiqish jarayonini normallashtiradi uchinchidan asab tizimini tinchlantiradi to'rtinchidan immunitetni mustahkamlaydi beshinchidan organizmda zaharli moddalar va ortiqcha suyuqliklarni haydaydi oltinchidan moddalar almashinuvini tezlashtiradi yettinchidan ishtahani oshiradi sakkizinchidan og'riqlarni qoldiradi ana endi zararli ta'sirlarini sanab o'tamiz birinchidan homiladorlik davrida noxush holatlarga sabab bo'lishi mumkin ikkinchidan emiziklik davrida ko'p miqdorda ishlatilganda bolada allergiya va ich og'riqlarini keltirib chiqaradi uchinchidan bolalarga uch besh yoshgacha mumkin emas to'rtinchidan allergiyasi bor insonlarga taomlarida ishlatmaganliklari ma'qul beshinchidan qabziyatga moyilligi bor insonlarga mumkin emas oltinchidan oshqozon yarasi va ichak o'n ikki barmoq ichak kasalliklarida tavsiya etilmaydi lavr barglari turli og'riqlarda krem yoki davnavalar maskalar kompresslar shaklida ishlatilinadi lavr barglari artroz va artritda kuchli davolovchi vosita hisoblanadi buning uchun lavr barglaridan tayyorlangan kompresslar va mask maskalar yordam beradi barglar ayollar va erkaklar kasalliklarida ham foydalaniladi sistitda lavr barglaridan tayyorlangan damlamalar juda ham foydali hisoblanadi